Avtomat bilan minaman degan akalarimiz uchun o'ta ham chiroyli. Yili 2013 ekan, ABS, konditsioner hamma yo'g'i bor, усилитель lar родной ekan a? Одно. Краска si qanaqa? Hoji? Краска si bitta eshikda, orqa крыло da yana bitta detalli пятно. Diskalar qo'yilibdi. Mashina gen chiqadimi, chiqmaydimi? Xohlagan. 234 ming yuribdi. Yurgan. Propanmi, metanmi? Metani bor. Metani bor. Qayerda mashinasi? Mashina Asakada. Asaka. Yetmagan bank bo'laveradimi, hoji? Yo'q, variant bo'laveradi, variant. Variant bo'ladi. Nechi pul bilan beraverasiz buni? Bo'lishini ayting. Buni 3000 bersa, variantga chiqaradi 6 oygacha. Kelishilgan holatda. 2000 bilanchi? Yo'q. 2,5 ming bo'lsa. 2,5 ming bilan beraveradigan o'zaro nasiyaga 2000 Andijon bo'ylar. Bartergacha, Nexiyalarga. Kelishaveramiz. Nexia. Mashina bo'lsa kelishaveramiz. Tikogacha bo'laveradi, ha? Bo'laveradi. Telefon raqamingiz. Naqd pulga ham aytaylikmi? Ha, naqd pulga bo'lishini aytingda. Buni bo'lishi So'ramaydigan qilib ayting. 7000 ga bermayapman. Qo'shilsa beraman. Bo'ldi, 7000 ga bermayapsiz. Telefon raqamingiz. 93lik. 93lik. 780 780 81 81 88. 88 ga aloqaga chiqaverasizlar. 24 soat 8 soatga yana urib qo'yaverasizlar.